сэтгэл тоолан гэмүүсэг сэтгэл өөрийн касарны гэдэг. Энэ хөөг системасаа бо экинч чакра гэдэг өөр гэлэн дэг юм. Бо экинч ойн дараажастаг касарны гэдэг карасыг болоод. Яг бу ярда трэйд гэм блок корку. Сэтгэлтнэ асуусан корку хсобранаад. Коркуны хсобыг сэтгэл яраалаад. Это барбекенин копчили яш келинлерде. Hazır men tushunishi uchun aytayapman. Yosh kelinlarda yangi kelinlarda sistit bo'ladi. Ko'pincha 100-180 yoki 160 sistit bo'ladi. Biz o'ylaymizki, bu betartib jinsiy aloqa yoki og'riqli jinsiy aloqa, hayajon, yana shunaqa deymiz-da. Balki u birinchi kundan qo'rquvdir, birinchi kechadan qo'rquvdir. Balki uni erkaklarga nisbatan ongsiz o'rnashtirilgan qo'rquv bordir. Balki jinsiy aloqadan qo'rquv bordir. Jinsiy aloqaga nisbatan unda yaxshi his paydo qilinmagandir. Jinsiy aloqaga nisbatan kir yoki nafratli tuyg'u o'rnatilgandir. Erkak bilan ayol bu narsani qildimi, demak u kirlandi. Buni qilish kerak emas. Ya'ni bunga nisbatan qattiq qo'rquv uyg'otildimi? Bo'ldi. Bu qo'rquv bilan yuzma-yuz keldi. Bo'ldi. Istar-istamas sezdik yaralandi.